to'yga tayyorgarliklar qandoq ketayotganligini men ko'rsataman. Kelin taraf Angrendan. Bilasizlar-ku qanaqa biz o'zbek to'ylar o'tishini. Bunda og'zlari ochilib qarab turganlarni guvohi bo'ldim. Norin, ha? O'zbekistonda muammo yo'q, lekin bu yerda muammo katta. Mana endi bugun navbat aynan Janubiy Karolinada. Ana, kelinimiz ham milliy go'zal liboslar bilan olib kirmoqdik. Mana endi hozir o'zimizni milliy urf-odatlarimizdan bo'lgan kelin salomimizni sizlarga taqdim qilamiz. Eng birinchi kim kelgan bu yerga? Aynan Angrendan xabaringiz bormi? Mana marhamat, ko'rib turganingizdek. Endi xudo xolisa bunday to'ylarni shu yerda ham Amerika Qo'shma Shtatlarida va qolaversa aynan Janubiy Karolina shtatida. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Janubiy Karolina shtatida joylashgan Myrtle Beach shahriga xush kelibsizlar. Bundan oldin sizlarga ushbu shahar va shtat haqida video qilayotgan paytimda aytib o'tdim. Bu shtatni ikkinchi nomi Atlantika shtati deyiladi. Nima uchun? Chunki Atlantika okeanining shundoqini qirg'og'ida joylashgan. Sizlarga ko'p shtatlarda qay tarzda o'zbekona to'ylar o'tishi haqida eksklyuziv videolar qilgandim. Xususan Kaliforniyada, Nashvillda, Nyu-Yorkda, Floridada. Mana endi bugun navbat aynan Janubiy Karolinada qay tarzda o'zbekona to'ylar bo'lishi. Kuyov taraf Qo'qondan, kelin taraf Angrendan. Qolaversa, Myrtle Beach shahrida juda ham katta angrenliklarni ham jamiyati bor. Bu yerda 100 dan ko'proq oilalar aynan shu yerda istiqomat qilishadi. Biz o'zbek xalqimizda bir yaxshi odatimiz bor. Agarda yaxshi joylarga joylashib olgan bo'lsak, barcha yaqin tanishlarimizni, qadrdonlarimizni va qarindoshlarimizni taklif qilishga harakat qilamiz. Qachondir angrenli bir vatandoshimiz aynan shu Myrtle Beach shahriga kelib qolgan, bu yerda yaxshi ishga joylashgan va barcha yaqin va tanishlarini taklif qilgan va hozirgi kunda bunday oilalar 100 dan ortiq. Mana shunda. Agarda kim Angrendan bo'lsa yoki Angrenni juda ham ko'rgisi kelsa yoki angrenlik insonlar bilan tanishgisi kelsa, marhamat Myrtle Beach shahriga, Janubiy Karolinaga xush kelibsiz. Demak, ushbu to'yni men sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Barcha milliy urf-odatlarga amal qilishga harakat qildik. To duodan boshlab kelin salomgacha. Demak, hozir ichkariga kiramiz, yuringlar va to'y boshlanishiga ozgincha vaqt qoldi. Men sizlarga to'yga tayyorgarliklar qanday ketayotganligini men ko'rsataman. Ya'ni qanaqa mehmonlar bu yerga tashrif buyurgan. Men kirib chiqdim deb ichkariga hozir va amerikalik mehmonlarim bor ekan. Stollarga Je, bilasizlar-ku qanaqa biz o'zbek to'ylar o'tishini. Bunda og'zlari ochilib qarab turganlarni guvohi bo'ldim. Sizlar ham shunsani ko'ringlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Omonmisiz? Kuyov bilan eng yaqin o'rtoqlardan biri Ravshanbek. Yaxshimisiz? Kiramiz. Rahmat. Mana restoranga kirib boryapmiz. Atlantic Ballroom. Mana Mana shunday tarzda. Assalomu alaykum. Shumiz. Shu vaqt bo'ling, salomat bo'ling. Mana mehmonlar yig'ilyapti. Mana hozir stolga e'tibor beringlar. Endi O'zbekistonda bu ovqat bilan muammo yo'q. Mana norin, ha? O'zbekistonda muammo yo'q, lekin bu yerda muammo katta. Kaliforniyada bir to'yda ishtirok etganimizda qazila qo'yib qo'yishgandi stolga va yonimda bir amerikalik tanishim o'tirib qolgandi. Bu amerikalik tanishim so'rab qoldi boshqa tanishimdan. Bu nimani go'shi? Otni go'shi deganda shundoqini politsiya chaqirgan. Chunki Amerikada otlarni so'yib bo'lmaydi. Bu odamgarchilikka va demak hayvonlarga qarshi bo'lgan jinoyat. Mana ko'rib turibsizlar. Pista bodom O'zbekistondan kelishgan. Va quritilgan mevalar ham. Qolgani Made in USA. Mana mehmonlar.
kelishmoqda. Demek bu yerda mana ko'rib turibsizlar, omadimiz shundan iboratki, mehmonlar uchun, o'yin kulgi uchun juda katta joy. Demek xudo xolisa bugun to'yni qizdiramiz degan umiddamiz va bu yerda mehmonlarimiz bemalol o'ynab kulishadi. To'g'ridagi joy bu demak, kelin kuyovlar o'tiradigan joy. Mana xuddi O'zbekistonda qanday bo'lsa, shu yerda shunaqa, umuman katta farqi yo'q. Bu yer san'atkorlar ashula aytadi. Bu esa ilgari to'yni shu qismini men juda ham yaxshi ko'rardim, ya'ni tort kesish marosimi. Marhamat, tort ham juda bir chiroyli tarzda bo'lgan. Oxirgi 3 oy davomida dietadaman, shuning uchun aynan to'yni bu qismi, tort bilan kesish bilan bog'liq bo'lgan qismi men uchun eng yomon ko'rganim. Shuning uchun har safar aytaman, kim menga o'xshab dieta tutmagan bo'lsa, marhamat, kelib qolinglar, olib qolinglar. Agar menga o'xshab dietada bo'lsanglar, demak, chidagan holda ushbu tortni unutamiz. Demak, mana ko'rib turibsizlar, har bir stolda 1 2 3 4 5 6 7 kishidan mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ta stol. Mana 16 ni 7 ga ko'paytirasizlar va bilasizlar nechta mehmon taklif qilinganligi. Mana hozir kelin kuyovlar yo'lda, ular fotosessiyani tugatishdi. Ular hozir demak, nikoh o'qitirishdi domlada va domlada ham bu yerga taklif qilishadi. Duo bilan xudo xolisa bu to'yni boshlaymiz va duo bilan albatta tugatamiz. Mana shunda butun to'yni sizlarga hech bo'lmasam butun to'y bo'lmasam eng qiziqarli joylarni ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ungacha esa sizlardan bitta iltimos, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashirmagan holda. Videoni oxirida unutib qo'yishingiz mumkin, shuning uchun hozirdan ushbu like ni qo'yib qo'ysanglar, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Biz esa ushbu O'zbekona to'yni bu yerda Janubiy Karolina shtati Myrtle Beach shahrida qay tarzda o'tayotganligini birgalikda ko'rishni davom ettiramiz. Sen kim sever yâresen, boy boy boy.
Kaç yıkalı kaç uyuda İki loze Sadar spinda Kaç yıkalı kaç uyuda İki loze Sadar spinda Thank you.
Mana hurmatli dostlar, bugungi to'yni sog' omongina, eson omongina tugatyapmiz. O'zi auditoriya juda ham zo'r. Avvalambor biz vatandoshlarimiz, demak, ko'proq Angrendan, buni aytib o'tganimdek, chunki kelin taraf Angrendan va qolaversa bu yerda Angrendiklar juda ham ko'p. Farg'onadan va mana hozir Gruziyadan tabriklar bo'ldi, keyin Armeniyadan va albatta amerikaliklardan. Hozir demak sizlarga butun jarayonni yana ko'rsatmoqchiman va ushbu videoni sekin-sekin tugatamiz. Chiqarib ketamiz. Portni binolar aytib o'tganimdek, baqalar endi mumkin emas endi. Dieta, figura. Angrendan bu yerga kelganingizga qancha vaqt bo'ldi? Biz bu yerda 7 yildan beri yashayapmiz, Angren shahridan, Qarabog' mahallasidan. Aytingchi, bu yerda mana ishimga qaraganda 140dan ortiq angrenliklarni oilalari bor. Eng birinchi kim kelgan bu yerga? Aynan Angrendan favorit bormi? Ha, eng birinchi bo'lib To'xtasin aka bilan Mehriniso opa bolalari bilan kelganlar. Sog' bo'ling. Yaxshilik ko'rishinglar. Sizlar yuzlarga kiring, qayim bo'lmang. Hamesha shundoq to'ylar bo'lsin. Hamesha xursandchilik bilan borib kelib yuraylik. Rahmat. Salomat bo'ling. Mana bizni milliy qo'shiqlarimiz shu yerda. Qachondir tasavvur qilganmisizlar? Shaxsan men yo'q. Men tasavvur qilmaganman. Mana shunday kunlar keladiki, Amerikaning shundoq chiroyli shtati bo'lmish Janubiy Karolinada, Myrtle-Bich shahrida mana shunday o'zbek milliy qo'shiqlari jaranglaydi. Mana shunday to'ylarni o'tkazadi. Yetib, shunday mana marhamat, ko'rib turganingizdek. Endi xudo xolisa bunday to'ylarni shu yerda ham Amerika Qo'shma Shtatlarida va qolaversa aynan Janubiy Karolina shtatida Myrtle-Bich shahrida xudo xolisa davomiy bo'ladi degan umiddaman. Assalomu alaykum. Kelinimizning ayalari. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlarga o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan tashlamagan holda. Bizni kanalimizga albatta obuna bo'lasizga umid etaman. Ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldi qo'ng'iroqcha ham bor. Buni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida. Va South Carolina, ya'ni Janubiy Karolina shtatidagi Myrtle-Bich shahrida o'zbekona to'ylarda ko'rishganda, ko'rishguncha.